Salom aziz tomoshabinlar. Bugun men siz bilan juda muhim, hayotingizga bevosita ta'sir qiluvchi bir mavzu haqida gaplashmoqchiman. Agar siz pensioner bo'lsangiz yoki oilangizda yoshi ulug' insonlar bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Chunki bugun men sizga nafaqaxo'r guvohnomasi beradigan 9 ta yashirin imkoniyat haqida so'zlab beraman. Bu imkoniyatlar haqida sizga hech kim oshkor etmaydi. Ular xuddi yashirin xazina kabi. Lekin ularni bilish sizning kundalik hayotingizni sezilarli darajada yaxshilashi, pulingizni tejashi va hatto yangi imkoniyatlar ochishi mumkin. Bu ma'lumotlar shunchalik muhimki, har bir fuqaro ularni bilishi kerak. Kanalimga hoziroq obuna bo'ling va bu videoga like bosing. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz men uchun juda qadrli. Keling, avval masalaning tub mohiyatiga yuzlanaylik. Ilgari pensionerlik degan tushuncha asosan faqat pensiya puli olish bilan cheklanib qolgan edi, desak xato bo'lmaydi. Ko'pchilik uchun nafaqaxo'r guvohnomasi shunchaki yoshni tasdiqlovchi bir qog'oz parchasi yoki plastik karta edi xolos. Uning yanada kengroq imkoniyatlarga ega ekanligi haqida ma'lumotlar kam edi, hatto umuman yo'q edi. Axborot ochiqligi darajasi past bo'lgan bir davrda bu tushunarli hol edi. Davlat muassasalarida, ayrim do'konlarda yoki transportda belgilangan eng asosiy imtiyozlar haqida bilar edik xolos. Ammo bugungi kunda vaziyat butunlay o'zgargan. Hozirgi kunda nafaqaxo'r guvohnomasi shunchaki pensiya puli olish huquqini tasdiqlovchi hujjat emas. U haqiqiy oltin kalitga aylangan desam mubolag'a bo'lmaydi. Jamiyatimizda ijtimoiy himoya mexanizmlari rivojlanib bormoqda. Ko'plab yangi imtiyozlar joriy etilmoqda. Va eng muhimi, bu imtiyozlarning aksariyati nafaqaxo'r guvohnomasi orqali amalga oshiriladi. Muammo shundaki, bu o'zgarishlar va yangi imkoniyatlar haqida markaziy axborot kengashlari orqali keng jamoatchilikka yetarlicha ma'lumot berilmayapti. Ko'pincha bu imkoniyatlar mahalliy darajada, cheklangan doirada yoki shunchaki kim bilib olsa, o'sha foydalanadi tamoyili asosida ishlaydi. Shuning uchun bugun men sizga bu yashirin xazinaning sirini ochib beraman. Birinchi yashirin imkoniyatimiz bu jamoat transportidan imtiyozli foydalanish. Ko'pchilik pensionerlar faqat shahardagi avtobus va tramvaylarda cheklangan miqdorda imtiyozlar bor deb o'ylaydi. Bu qisman to'g'ri, ammo men aytayotgan narsa bundan ancha kengroq. Bilasizmi? Ayrim viloyatlararo yo'nalishlarda, ayniqsa temir yo'llarda va hatto mahalliy aviaqatnovlarda ham pensionerlar uchun maxsus tariflar va chegirmalar mavjud. Masalan, O'zbekiston temir yo'llari AJ tomonidan belgilangan ayrim qatnovlarda nafaqaxo'r guvohnomasini taqdim etgan holda chiptaning narxidan 20% dan 50% gacha chegirma olishingiz mumkin. Bu ayniqsa farzandlarini yoki qarindoshlarni ziyorat qilish uchun uzoq yo'lda chiqadigan, turli shahar va viloyatlarga borishga majbur bo'lgan pensionerlar uchun juda katta yordam. Bu chegirmalar odatda bayram kunlari yoki qishki mavsumda yanada kengayadi. Nega bu haqida kam gapiriladi? Chunki bu ma'lumotlar ko'pincha temir yo'l kassalarining burchagidagi kichik e'lonlarda yozilgan bo'ladi. Yoki veb-saytlarning juda chuqur sahifalariga yashiriladi. Siz kassaga borib so'ramaguningizcha, bu haqida hech kim sizga aytmaydi. Tasavvur qiling. Toshkentdan Buxoroga har safar 30-40 ming so'm tejasangiz, bir yilda bu qancha bo'ladi? Yoki yaqinda joriy etilgan shaharlararo avtobus qatnovlarida ham pensionerlar uchun maxsus ijtimoiy chiptalar tizimi mavjudligini bilasizmi? Bu yerda ham guvohnoma ko'rsatilsa, sezilarli chegirmalar taqdim etiladi. Aslida bu har bir pensionerning bilishi shart bo'lgan huquqi. Faqatgina o'zingiz bu haqida so'rashingiz va o'rganishingiz kerak. Ikkinchi yashirin imkoniyat bu dorixonalardagi chegirmalar. Ko'pchilik faqat davlat dorixonalarida yoki ijtimoiy dorixonalarda chegirmalar bor deb o'ylaydi. Ammo bugungi kunda ko'plab xususiy dorixonalar tarmog'i ham pensionerlar uchun maxsus chegirmalar tizimini joriy qilgan. Masalan, yirik dorixonalar tarmoqlari, xususan Oksimed yoki dori-darmon kabi shaharlar bo'ylab tarqalgan filiallarda nafaqaxo'r guvohnomasini ko'rsatgan holda 5% dan 15% gacha chegirma olishingiz mumkin. Bu chegirmalar nafaqat ma'lum bir dori vositalariga, balki ba'zi hollarda tibbiy buyumlar, vitaminlar va hatto gigiyena vositalariga ham amal qiladi. Bu juda muhim, chunki pensionerlarning sog'ligi, afsuski, tez-tez dori-darmon talab qiladi. Tasavvur qiling, siz har oy 300 to 400 ming so'm dori-darmonga sarflaysiz. Agar har oyda kamida 10% chegirma olsangiz, bu 30 to 40 ming so'm degani. Bir yilda esa 360 to 480 ming so'm. Bu bir oylik kommunal xizmatlar uchun to'lov summasi bo'lishi mumkin. Nega ular bu haqida gapirmaydi?
Chunki bu tijorat siri. Har bir dorixona bu imtiyozlarni o'zining mijozlar bazasini kengaytirish uchun ishlatadi. Ammo hamma joyda ham katta e'lonlar osib qo'ymaydi. Sizdan talab qilinadigan faqatgina dorixonaga kirganda nafaqaxo'r ekanligingizni aytish va guvohnomani ko'rsatish. Shu oddiy harakat orqali siz o'zingizga katta foyda keltirasiz. Uchinchi yashirin imkoniyat bu davlat muassasalarida navbatsiz xizmat ko'rsatish huquqi. Bu faqat pochta yoki banklarga tegishli deb o'ylash xato. Nafaqaxo'r guvohnomangiz bilan siz davlat xizmatlari markazlarida, DXM, soliq inspeksiyalarida, kadastr agentliklarida, hatto mahalliy hokimiyat organlarida ham navbatsiz xizmat olishingiz mumkin. Bu ayniqsa katta shaharlarda hujjatlarni rasmiylashtirish yoki ma'lumot olish uchun soatlab navbat kutish kerak bo'lgan paytlarda juda foydalidir. Masalan, farzandingizga propiska yordamida ro'yxatdan o'tish yoki uy-joy masalalarida murojaat qilish kerak bo'lganda, nafaqaxo'r guvohnomasini ko'rsatganingizda sizni darhol qabul qilishlari kerak. Bu qonun bilan belgilangan, ammo ko'pincha amalda e'tibordan chetda qoladigan huquq. Nega bu haqida ko'p gapirilmaydi? Chunki bu bir tomondan muassasalar ishini biroz murakkablashtiradi deb hisoblansa, ikkinchi tomondan fuqarolarning o'zlari ham bu huquqni bilishmaydi va talab qilishmaydi. Esingizda bo'lsin, sizning vaqtingiz qadrli. Guvohnomangizni ko'rsating va o'zingizga qulaylik yarating. Agar rad javobini olsangiz, xizmat ko'rsatuvchi xodimning raqamini yoki lavozimini so'rashdan tortinmang. Ko'pincha bu oddiy savolning o'zi ham vaziyatni o'zgartiradi. To'rtinchi imkoniyat. Kommunal xizmatlarga taqdim etiladigan imtiyozlar. Bu borada ko'pchilikda savollar juda ko'p. Bilasizmi, ayrim kategoriyadagi pensionerlar, masalan, Ikkinchi jahon urushi qatnashchilari va nogironlari, mehnat faxriylari, Chernobil fojiasi oqibatlarini bartaraf etishda ishtirok etgan shaxslar uchun nafaqat elektr energiyasi va tabiiy gaz, balki issiq va sovuq suv, chiqindi olib chiqish xizmatlariga ham sezilarli chegirmalar mavjud. Bu chegirmalar odatda o'rtacha iste'mol normalaridan kelib chiqqan holda hisoblanadi va oyiga bir necha 10 ming so'm, yiliga esa 100 minglab so'm tejash imkonini beradi. Masalan, Toshkent shahrida yashovchi bir urush faxriysi elektr energiyasi uchun belgilangan normaga qadar mutlaqo to'lamasligi mumkin. Tabiiy gaz uchun esa 50% gacha chegirma mavjud. Bu haqda ko'pchilik bilmaydi, chunki bu imtiyozlar avtomatik tarzda berilmaydi. Ularni rasmiylashtirish uchun tegishli idoralarga murojaat qilish kerak. Aniqroq aytganda, hududiy elektr ta'minoti korxonasi, gaz ta'minoti idorasi, suv ta'minoti korxonalari va maxsus transga murojaat qilib, nafaqaxo'r guvohnomasini va tegishli hujjatlarni taqdim etish talab etiladi. Nega bu yashirin? Chunki bu tizim shaxsan murojaat qilishni talab qiladi va ko'pchilik qariyalar bunday hujjatbozlikni o'zlariga yuklamaydi. Lekin bu sizning haqqingiz. Uni talab qilishdan uyalmang. 5. Juda muhim imkoniyat. Bu sanatoriy kurort davolashga imtiyozli yo'llanmalar olish. Ko'pchilik bu faqat davlat tomonidan beriladigan kam sonli yo'llanmalar deb o'ylaydi. Aslida esa har yili davlat budjeti hisobidan va kasaba uyushmalari federatsiyasi mablag'lari hisobidan minglab yo'llanmalar ajratiladi. Nafaqaxo'rlar uchun bu yo'llanmalar bepul yoki juda katta chegirma bilan, ya'ni bozor narxining 10 to 30% narxida taqdim etiladi. Bu yo'llanmalar orqali siz mamlakatimizdagi eng yaxshi sanatoriy kurortlarda salomatligingizni tiklashingiz, kasalliklaringizni davolashingiz, shifobaxsh havodan nafas olishingiz mumkin. Masalan, Surxondaryodagi Termiz, Toshkent viloyatidagi Chortoq, Samarqanddagi Zarafshon sanatoriylariga borish imkoniyati bor. Bu yo'llanmalarni olish uchun mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlariga, kasaba uyushmalari federatsiyasining hududiy bo'limlariga yoki O'zbekiston nogironlar jamiyatiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Nega bu yashirin? Chunki bu jarayon ba'zi hujjatlarni yig'ish va navbatda turishni talab qiladi. Ko'pchilik bunga sabr qilmaydi yoki buni bilmaydi. Lekin bu sizning sog'lig'ingiz uchun juda katta sarmoya. Har yili 100 minglab so'm tejash bilan birga sog'lig'ingizni tiklab olasiz. 6. imkoniyat. Bu ijtimoiy do'konlar va bozorlardagi maxsus chegirmalar. Bu haqida juda kam odam biladi. Aksariyat shaharlarda, ayniqsa tuman markazlarida va mahallalarda tashkil etilgan ijtimoiy do'konlar mavjud. Bu do'konlar asosan kam ta'minlangan oilalar va pensionerlar uchun asosiy oziq-ovqat mahsulotlarini bozor narxidan ancha arzon narxlarda sotadi. Ba'zi bozorlarda esa, masalan, dehqon bozorlarining ma'lum bir rastalarida, pensionerlar uchun kunning ma'lum bir soatlarida yoki hafta oxiri kunlari maxsus chegirmalar joriy qilingan. Bu ayniqsa non, un, yog',
shakar va kartoshka kabi kundalik ehtiyoj mollari uchun amal qiladi. Misol uchun, Namangan shahrining markaziy dehqon bozorida har yakshanba kuni soat erta tongda pensionerlar uchun ertalabki chegirmalar bilan savdo tashkil etiladi. Sizga bu do'konlar manzili yoki bozorlardagi maxsus rastalar haqida kim aytadi? Hech kim. Siz bu haqida o'zingiz so'rashingiz, mahalla fuqarolar yig'inida aniqlashingiz yoki shunchaki bozor ma'muriyatiga murojaat qilishingiz kerak. Nafaqaxo'r guvohnomasini ko'rsatib, siz o'zingizga katta miqdorda pul tejashingiz mumkin. Bu ayniqsa, oziq-ovqat xarajatlari oila budjetining katta qismini tashkil etadigan pensionerlar uchun juda muhim. 7-chi yashirin imkoniyat. Bu bepul yoki imtiyozli yuridik maslahat va yordam olish. Ko'pchilik pensionerlar o'z huquqlarini bilmasdan yoki yuridik yordam qimmat deb o'ylab, turli muammolarga duch kelishadi. Bilasizmi? O'zbekistonda pensionerlar uchun bepul yuridik yordam ko'rsatuvchi markazlar va tashkilotlar mavjud. Adliya vazirligining davlat xizmatlari markazlari qoshidagi yuridik maslahat bo'limlari, shuningdek, huquqiy axborot markazlari va ayrim advokatlik firmalari pensionerlarga bepul yoki katta chegirma bilan maslahatlar beradi. Misol uchun, sizning yer-mulk masalangizda, meros huquqi bilan bog'liq nizolarda yoki hatto kommunal to'lovlar bo'yicha tortishuvlarda nafaqaxo'r guvohnomangizni ko'rsatgan holda malakali yuridik yordam olishingiz mumkin. Nega bu yashirin? Chunki bu xizmatlar haqida keng miqyosda e'lon qilinmaydi va ko'pchilik pensionerlar internetdan yoki ijtimoiy tarmoqlardan unumli foydalana olmaydi. Bu xizmatlardan foydalanish uchun sizga faqatgina pensioner guvohnomasi va muammoingizni bayon etuvchi hujjatlar kerak bo'ladi. Unutmang, sizning huquqlaringizni himoya qilish har doim muhimdir. 8-chi yashirin imkoniyat. Bu madaniy ko'ngilochar tadbirlarga imtiyozli kirish. Kim aytadi? Keksalar uyda o'tirishlari kerak deb. Hayot davom etadi. Muzeylar, teatrlar, kinoteatrlar, san'at ko'rgazmalari va hatto ba'zi konsert dasturlariga nafaqaxo'r guvohnomasini ko'rsatgan holda bepul yoki katta chegirmalar bilan kirishingiz mumkin. Masalan, Toshkentdagi O'zbekiston davlat san'at muzeyiga yoki Amir Temur muzeyiga pensionerlar uchun bepul kirish imkoniyati mavjud. Teatrlarda esa chiptalarning narxidan 20% dan 50% gacha chegirmalar beriladi. Bu sizga nafaqat madaniy hayotda faol ishtirok etish, balki ruhiy tetiklikni saqlashga ham yordam beradi. Bu imtiyozlar haqida qayerdan bilish mumkin? Ko'pincha bu haqida madaniy muassasalarning kassalarida yoki ularning rasmiy veb-saytlarining imtiyozlar bo'limida kichik shriftda yozilgan bo'ladi. Shuning uchun har safar biror madaniy tadbirga bormoqchi bo'lganingizda, avval nafaqaxo'rlar uchun imtiyozlar bormi yoki yo'qmi bilish uchun so'rashdan tortinmang. Bu ham sizning haqqingiz va sizga yoshlik eslatmas. 9-chi. Eng kutilmagan va yashirin imkoniyat bu o'quv kurslari va kasbiy qayta tayyorlashga chegirmalar. Kim aytdi, faqat yoshlar o'qish kerak deb? Bugungi kunda 3-avlod universiteti kabi loyihalar doirasida keksa yoshdagilar uchun kompyuter savodxonligi, chet tillarini o'rganish, hunarmandchilik yoki hatto biznes asoslarini o'rganish bo'yicha kurslar tashkil etilmoqda. Nafaqaxo'r guvohnomasini ko'rsatgan holda bunday kurslarga bepul yoki katta chegirmalar bilan yozilishingiz mumkin. Bu nafaqat sizning bilimingizni oshiradi, balki ijtimoiy faolligingizni saqlab qolishga, yangi do'stlar orttirishga va hatto qo'shimcha daromad manbalarini topishga yordam beradi. Misol uchun, mahallangizdagi bandlikka ko'maklashish markazlari yoki nodavlat ta'lim markazlari bilan bog'lanib, pensionerlar uchun imtiyozli kurslar mavjudligini so'rang. Bu juda kam tan olingan imkoniyat. Chunki ko'pchilik pensionerlar o'zlarini o'qishga layoqatsiz deb hisoblaydi. Ammo bu mutlaqo noto'g'ri. Har qanday yoshda ham o'rganish mumkin va bu sizning sog'lom, faol hayot kechirishingiz uchun kalit. Bu imkoniyat haqida ko'pchilik bilmaydi. Chunki bu loyihalar ko'pincha kichik miqyosda, mahalliy darajada amalga oshiriladi va ularning reklamasiga katta e'tibor berilmaydi. Shuning uchun o'zingiz faol bo'ling va bu imkoniyatlarni izlang. Endi esa aziz do'stlar, bu imkoniyatlardan foydalanishda uchraydigan ayrim istisnolar, nozik jihatlar va kutilmagan to'siqlar haqida ham gaplashib olaylik. Chunki bularni bilmaslik sizni ko'ngilsiz vaziyatlarga solib qo'yishi mumkin. Birinchidan, bu imtiyozlarning aksariyati avtomatik tarzda, ya'ni hech qanday harakatsiz taqdim etilmaydi. Siz har doim o'zingiz pensioner ekanligingizni aytishingiz va nafaqaxo'r guvohnomasini taqdim etishingiz kerak. Ko'pchilik shunchaki guvohnomani ko'rsatmasdan xizmatdan foydalanishga harakat qiladi va keyin norozi bo'ladi. Bilingki, xizmat ko'rsatuvchi xodim yoki savdo nuqtasi sotuvchisi sizning maqomingizni yuzingizdan aniqlay olmaydi. Har doim guvohnomani taqdim eting. Ikkinchidan,
Imtiyozlar miqdori va shartlari doimiy emas. Ular mahalliy hokimiyat qarorlari, tashkilotning ichki siyosati yoki hatto mavsumga qarab o'zgarishi mumkin. Masalan, jamoat transportidagi ayrim chegirmalar faqat hafta kunlari uchun yoki qat'iy belgilangan soatlar uchun amal qilishi mumkin. Dorixonalardagi chegirmalar esa muayyan dori vositalariga yoki faqat ma'lum brendlarga tegishli bo'lishi mumkin. Siz har doim xizmatdan foydalanishdan oldin aniq shart-sharoitlarni so'rab olishingiz kerak. Bu ayniqsa sanatoriy kurort yo'llanmalari uchun muhim. Chunki ularni olish shartlari yil sayin o'zgarishi mumkin. Uchinchidan, ba'zi imtiyozlar uchun qo'shimcha hujjatlar talab qilinishi mumkin. Masalan, kommunal xizmatlarga imtiyoz olish uchun siz nafaqat pensioner guvohnomasini, balki oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotnomani, yashash joyingiz haqidagi hujjatlarni yoki hatto sog'lig'ingiz haqidagi tibbiy xulosalarni ham taqdim etishingiz kerak bo'ladi. Yuridik yordam olishda ham muammoga oid barcha hujjatlarni to'liq tayyorlab borish talab etiladi. Shuning uchun murojaat qilishdan oldin kerakli hujjatlar ro'yxatini aniqlab olishni unutmang. Bu sizning vaqtingizni tejaydi va jarayonni tezlashtiradi. To'rtinchidan, eng katta muammolardan biri bu inson omili. Ba'zi joylarda xizmat ko'rsatuvchi xodimlar pensionerlar huquqlarini bilmasligi yoki ularni e'tiborga olmasligi mumkin. Afsuski, bunday holatlar uchraydi. Bunday vaziyatlarda o'zingizni bosib oling. Muloyimlik bilan o'z huquqlaringizni tushuntiring. Kerak bo'lsa, ma'muriyatga yoki yuqori turuvchi tashkilotga murojaat qilishdan tortinmang. Har bir fuqaro o'z huquqlarini bilishi va ularni talab qilishi shart. Sizning pensioner guvohnomangiz bu sizning huquqlaringiz kafolati. Beshinchidan, ba'zi imtiyozlar faqat ma'lum bir hududlarda amal qilishi mumkin. Masalan, ijtimoiy do'konlardagi chegirmalar mahalliy hokimiyat tomonidan tashkil etilgan bo'lsa, ular faqat o'sha shahar yoki tumanda amal qiladi. Viloyatdan viloyatga yoki shahardan shaharga o'tganda yangi imtiyozlar haqida so'rash va ularning mavjudligini aniqlash kerak bo'ladi. Bu har bir hududning o'ziga xos ijtimoiy siyosati va imkoniyatlaridan kelib chiqadi. Oltinchidan, internet va raqamli xizmatlar. Bugungi kunda ko'plab imtiyozlar va xizmatlar onlayn tarzda ham mavjud. Masalan, my.gov.uz portali orqali ayrim ijtimoiy yordam turlarini rasmiylashtirish mumkin. Agar sizda internetdan foydalanish imkoniyati bo'lsa, bu platformalarni o'rganish siz uchun yanada ko'proq imkoniyatlar ochib beradi. Agar o'zingiz uddalay olmasangiz, farzandlaringizdan, nabiralaringizdan yoki yoshroq qarindoshlaringizdan yordam so'rashdan tortinmang. Raqamli savodxonlikni oshirish har qanday yoshda ham muhim. Xo'sh, aziz tomoshabinlar, bu ma'lumotlardan qanday qilib amalda foydalanish mumkin? Endi aniq, qadam-baqadam ko'rsatmalar beraman. 1. Nafaqaxo'r guvohnomasini doimo o'zingiz bilan olib yuring. Bu sizning oltin kalitingiz. Siz unga ehtiyoj sezishingiz mumkin bo'lgan har qanday vaziyatda, dorixonaga kirganingizda, jamoat transportida, davlat muassasalarida doimo yoningizda bo'lsin. Hatto kichik do'konga kirganingizda ham, ehtimol u yerda ham yashirin chegirma bordir. 2. Har doim so'rang. Bu eng muhim qoida. Hech kim sizga imtiyozlaringiz haqida aytmaydi, agar siz so'ramasangiz. Dorixonaga kiring. Pensionerlar uchun chegirmalar bormi? deb so'rang. Teatrga boring. Nafaqaxo'rlar uchun bilet narxida imtiyozlar bormi? deb so'rang. Bu savol sizga hech narsa yo'qotmaydi, ammo juda ko'p narsa berishi mumkin. 3. Tegishli muassasalarga murojaat qiling. Kommunal xizmatlarga imtiyozlar uchun hududiy elektr ta'minoti, gaz ta'minoti, suv ta'minoti korxonalari va maxsus transga shaxsan boring. Sizdan nafaqaxo'r guvohnomasi, pasport, yashash joyi haqida ma'lumotnoma va ehtimol oila tarkibi haqida ma'lumotnoma talab qilinadi. Ba'zi imtiyozlar uchun tibbiy ma'lumotnoma ham kerak bo'lishi mumkin. Sanatoriy kurort yo'llanmalari uchun mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlariga, Kasaba uyushmalari federatsiyasining hududiy bo'limlariga yoki O'zbekiston nogironlar jamiyatiga murojaat qiling. Bu yerda sizdan ariza, nafaqaxo'r guvohnomasi, pasport nusxalari, tibbiy xulosa, OH 86-U shakli. Ba'zan mehnat daftarchasi nusxasi talab qilinadi. Oldindan telefon qilib, barcha kerakli hujjatlar ro'yxatini aniqlab oling. Yuridik yordam uchun Adliya vazirligining davlat xizmatlari markazlaridagi yuridik maslahat bo'limlariga yoki huquqiy axborot markazlariga murojaat qiling. Nafaqaxo'r guvohnomangizni va muammoga oid barcha mavjud hujjatlarni olib boring. 4. Mahalla faollari bilan bog'laning. Mahalla fuqarolar yig'inlari ko'pincha mahalliy darajadagi ijtimoiy dasturlar, ijtimoiy do'konlar va pensionerlar uchun tashkil etiladigan tadbirlar haqida eng so'nggi ma'lumotlarga ega bo'ladi.
Ular sizga aynan sizning hududingizda mavjud bo'lgan imtiyozlar haqida aytib berishlari mumkin. 5. Davlat xizmatlari markazlari DXM va my.gov.uz portalidan foydalanishni o'rganing. Bu joylar ko'plab davlat xizmatlarini bir joydan olish imkonini beradi. Agar onlayn platformadan foydalanish qiyin bo'lsa, DXM xodimlari sizga yordam berishlari shart. Ular orqali siz ayrim imtiyozlarni rasmiylashtirishingiz yoki mavjud imkoniyatlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Siris. Huquqlaringizni biling va talab qiling. Agar sizga qonuniy asosda berilishi kerak bo'lgan imtiyozni rad etishsa, bu haqda yuqori turuvchi tashkilotlarga, masalan, xalq qabulxonalari, vazirlar mahkamasi yoki tegishli vazirliklarning ishonch telefonlariga murojaat qilishdan tortinmang. Har bir murojaat ko'rib chiqiladi. Bu oddiy qadamlar sizga nafaqaxo'r guvohnomangiz beradigan yashirin xazinani ochishga yordam beradi. Unutmang, siz pensiyaga chiqqaningiz bilan hayot to'xtab qolmaydi. Aksincha, yangi imkoniyatlar ochiladi. Faqat ularni izlab topish kerak. Mana aziz do'stlar, bugun biz pensioner guvohnomasi orqali ochiladigan 9 ta yashirin imkoniyat haqida batafsil gaplashdik. Ishonamanki, bu ma'lumotlar siz uchun juda foydali bo'ldi va sizni o'zingizning huquqlaringizni bilishga va ulardan foydalanishga undadi. Sizning pensioner maqomingiz shunchaki bir qog'oz emas, balki qator imtiyozlar, qulayliklar va hatto yangi bilimlar sari eshik ochuvchi haqiqiy kalitdir. Bu imkoniyatlardan unumli foydalaning, o'zingizga g'amxo'rlik qiling va hayotdan zavqlaning. Unutmang, siz jamiyatning qadrli a'zosisiz. Fikringizni sharhlarda yozib qoldiring. Siz bu imkoniyatlardan qaysilari haqida bilardingiz? Yoki siz foydalanadigan boshqa yashirin imtiyozlar bormi? Bu video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang va albatta kanalimga obuna bo'ling. Bizning kanalimizda bunday foydali ma'lumotlar juda ko'p. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.